Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar va abituriyentlar. Biz sizlar bilan O'zbekiston tarixidan navbatdagi test topshiriqlarini bajarishni boshlaymiz. Bugungi mavzumiz 7-sinf O'zbekiston tarixi darsligidan Xorazm davlati va uning yuksalishi mavzusida. Marhamat, birinchi savolga e'tibor qilib qaraymiz. 9-10 asrlarda Xorazm shohlar davlati qaysi sulolalar qo'l ostidagi davlat tarkibiga kirgan? Bizga ma'lumki, hurmatli o'quvchilar va abituriyentlar, 7-sinf O'zbekiston tarixi darsligida Arab xalifaligidan Movarounnahrdagi birinchi mustaqil davlat sifatida Somoniylar davlati e'tirof etilgan. Demak, javobimiz A javob, ya'ni Somoniylar davlati. Manba: 7-sinf O'zbekiston tarixi darsligi, 60-bet. Hurmatli o'quvchilar, keyingi savolga o'tamiz. Qachon Gurganch miri Mamun ibn Muhammad Kat shahrini ishg'ol qilib, Xorazmning ikkala qismini ham birlashtirishga muvaffaq bo'ldi? Hurmatli o'quvchilar, 7-sinf O'zbekiston tarix kitobining 60-betiga qaraydigan bo'lsak, bu savolning javobi aniq va lo'nda qilib berilgan. Bizga ma'lumki, Xorazmda Mamun ibn Muhammad Kat shahrini ishg'ol etib, ikkala Xorazm shohlar davlatini birlashtirgandan so'ng bu davlat mustaqil davlat sifatida e'tirof etilgan. Xo'sh, javobimiz A javob, ya'ni 995-yilda ekan. Hurmatli o'quvchilar, keyingi savolga o'tamiz. Xo'sh, Xorazmda Ma'muniylar davlatida davlatning eng yuqori lavozimlardan biri bo'lgan vazirlik qanday unvonga ega bo'lgan? O'zbekiston tarixi 7-sinf 60-betida bu javob aniq qilib berilgan, ya'ni qora harflar bilan belgilangan. Siz hurmatli o'quvchi va abituriyentlar, qora bilan belgilanganligi uchun yaxshi o'qishga harakat qilishlaringiz shart va zarur. Xo'sh, javob A javob, ya'ni xo'jayi buzruk lavozimi ekan. Hurmatli o'quvchilar, keyingi savolga o'tamiz. Xorazmdagi markaziy boshqarma, ya'ni devonxonada qanday mahkamalar faoliyat ko'rsatgan? Bizga ma'lumki, har yili test sinovlari, ya'ni oliy o'quv yurtiga kiruvchi abituriyentlarning test sinovlariga ushbu savol tushadi va buni e'tibor qilib o'qishimiz kerak bo'ladi. O'zbekiston tarixi 7-sinf darsligining 60-betida javob aniq va lo'nda qilib berilgan. Demak, javob A javob, ya'ni ziroat, savdo, tijorat, moliya, soliq va harbiy ishlar bilan shug'ullanadigan mahkamalar faoliyat ko'rsatgan. Hurmatli o'quvchilar, bu javobga e'tibor qilishlaringiz shart va zarur bo'ladi. Endi keyingi savolga o'tamiz. Ya'ni 5-savol. Xorazmda Ma'muniylar davlatida kim harbiy safarvarlik vaqtida hukmdor nomidan davlatni boshqargan edi? Xo'sh, biz bundan oldingi savolni javobini ishlatgan paytimizga e'tibor qiladigan bo'lsak, ya'ni o'sha hukmdor safarda yoki harbiy harakatlar bo'lgan paytda uning nomidan boshqaradigan lavozim berilgan edi. Aynan o'sha lavozimning yonida bu javob aniq va lo'nda qilib berilgan. Demak, javob C javob bo'ladi. Xo'jayi buzruk, ya'ni vazir. Hurmatli o'quvchilar, keyingi savol, ya'ni 6-savolga o'tamiz. Xorazm davlati saljuqiylarga qaram bo'lib qolgan sanani aniqlang. Xo'sh, hurmatli o'quvchilar, bizga ma'lumki, 995-yilda Xorazmni bosib olib birlashtirgan odam Ma'mun ibn Muhammadning hukmronligi tugagandan so'ng Xorazm hududi bir qancha davlatlarga qaram bo'lib qoladi. Shu jumladan Saljuqiylar davlatiga ham. Kitobimizni 61-betida bu aniq va lo'nda qilib berilgan. Ya'ni demak, hurmatli o'quvchilar, to'g'ri javob C javob, ya'ni 1040-yilda. Biz bilishimiz kerakki, undan oldinroq, ya'ni Saljuqiylar davlati Xorazm shohlar davlati hududini bosib olishdan avval bu hududni G'aznaviylar davlati hukmdori Mahmud G'aznaviy bosib olgan edi.
Sizler bunu bilip oluşlarınız gerek. Bu voqea 2017 yılda sodir bo'lgan. Hurmatli o'quvchilar, endi biz keyingi savolga o'tamiz. Xo'sh, keyingi savolimiz. Saljuqiylar hukmdori Malik Shoh Xorazmga kimni noyib qilib tayinlagan edi? Hurmatli o'quvchilar, bu 7-sinf darsligimizning 61-betida aniq va lo'ndaqi berilgan, ya'ni Saljuqiylar hukmdori Malik Shoh o'z ma'murlaridan biri bo'lgan Anushteginni Xorazm hududiga noyib etib tayinlab ketadi. Xo'sh, javobimiz A javob, ya'ni Anushtegin bo'ladi. Hurmatli o'quvchilar, endi keyingi savol, ya'ni 8-savolga o'tamiz. Savolimiz quyidagicha. Xorazm shoh Qutbiddin Muhammad noyiblik qilgan yillarni aniqlang. Xo'sh, aynan 7-sinf O'zbekiston tarix kitobida bu aniq va lo'nda qilib berilgan, ya'ni har yilgi Davlat test markazi tomonidan oliy o'quv yurtiga kiruvchi abituriyentlar uchun test sinovi sifatida ushbu savol ham bir necha marotaba qo'yilgan. Shunga sizlar e'tibor qilib belgilashlaringiz so'raladi. Demak, to'g'ri javob B javob, ya'ni 1097 va 1127 yillarda. Undan keyingi Xorazm shohlari esa birin-ketin hukmdor sifatida taxtni almashib kelishgan. Hurmatli o'quvchilar va abituriyentlar, endi biz keyingi savol, ya'ni 9-savolga o'tamiz. Garchi u Xorazm shoh unvonini qayta tiklab bunday jarangdor nom bilan atalsa-da, Saljuqiylar davlatining sodiq noyibi sifatida qolgan edi. Gap qaysi Xorazm shoh haqida ketmoqda? Bu ma'lumot kitobda aniq qilib berib qo'yilgan, ya'ni Saljuqiylar hukmdori Malik shoh Xorazmni zabt etgandan so'ng u yerga o'z noyibi bo'lgan kishini tayinlab ketadi. Lekin u hali mustaqillikni tiklashga ulgurmagan edi. Faqatgina u Xorazm shoh unvonini tiklagan edi, xolos. Kitobimizda bu aniq va lo'nda qilib berilgan, demak B javob, ya'ni Anushtegin ekan. Hurmatli o'quvchilar va abituriyentlar, shuning bilan bugungi darsimiz tamom. Keyingi darsda uchrashguncha, xayr.